있잖아. 마슈칸 뚜블랑 머슈파르샤 이렇게 시스템만 보여주게 그런 온도라든가 습도가 정도인 날은 40도로 들어가라. 아, 40도. 환경 측정 장치만 달아서 따뜻한 건 어디서 예약하시나요? 반응 때 그리고 간단히 더 이놈들 보스카르 베리 투플라만 투르크 이런나 기간 아그로놈도 하시다 옴 기타르다? 옴 기타르 뭐? 처음 온실을 크게 짓고 한 사람들은 컨설턴트가 와서 도와줘요. 컨설턴트 나클 샤르트 마스야프트 마슬란 투르크 기타르 예리즈 보사 비트다 오셔나가 아그로놈 디미즈는 yetarli deydi. Uni yonida yurib oddiy odam o'rganib o'tirib ishlaydi odatda Koreyada. O'sha uyda bir ozgina yerim bo'lsa, shunga tiklitsa qilgan holatlar bormi bular? Kundesong yo'qsa, pulni bollab olgan menjerga qaytaradi. Ha. Bu tomatni bo'lsa. Netherlandsdagi Wageningen deyagi qabuvenen Chinese saramde jalban jongdoga Chinese saramiraqo hanende. Koreyaga sixxona xo'jaligi sanoati Yevropadan kirib kelgan. Bugungi kunda esa ushbu yo'nalish takomillashib bormoqda. Bilasizmi, issiqxonani barpo etishda avvalo unda qanday ekin ekilishini inobatga olish kerak. Tayyor issiqxonani qurib qo'yib, unga ekin ekaman deganlar adashadi. Nazarimda aynan ushbu muammo O'zbekistonda ham mavjud va bu borada tajriba almashishimiz mumkin. Koreya bilan O'zbekiston iqlim sharoiti turlicha. Mana shu jihatni ham inobatga olish zarur. Ya'ni koreys texnologiyalarini ko'r-ko'rona borib o'rnatish emas, aynan sizning davlatingizga moslash to'g'ri bo'ladi. Issiqxona xo'jaligini rivojlantirish uchun 2-3 yil yetmaydi, balki bu soha ko'p yillar davomida takomillashib boradi. Shu ma'noda o'zbekistonlik g'ayratli va shijoatli yoshlarni Koreyaga o'qishga taklif etaman. Hamkorligimiz doirasida O'zbekistonga borib mavjud issiqxonalar samaradorligini oshirish bo'yicha ham ko'mak ko'rsatishga tayyormiz. 취직, 한국에 있는 농장에서 2, 3년을 공부를 하시는 게 운영법을 배우시는 게 낫을 것이다 이렇게 하고 있습니다. 온실에다 페인트를 칠하거나 이렇게 하고 있거든요. 근데 요 신문체가 수분스테스를 안 바뀌어요. 덜 바뀌어요. 아, 캣다 캣다 캣 피자라는 뭐였어 약시대? 피치키나대 피자라는 문이 없거든요. 이게 What is the yield from 1 hectare? 빅토마토 이게 가장 한국에서 많은 용지 사이즈예요. 문은 리드 1m² 20만 원. 20만 원. 나는 파미도르 오직 지난 우사지간 파미도르 뭐 이제 그 캣터미. 이거는 왜 키가 작아? 아, 이게 맞아. 뭐냐?